Baxt. Kimlardir uni boylik va mansab bilan baholasa, kimlardir baxtni farzandlarining baxti kamolida deb biladi. Inson qachon o'zini baxtli his qiladi? Qachonki uni borligini vaqtida tushunib yetib, o'z qo'llari bilan ushlab qolgandagina. Yarim tun. Yaqindagina sizni otalik va onalik baxtiga musharraf qilgan farzandingiz yig'lab, sizni uxlatmayapti. Demak, siz baxtlisiz. Erta tong. O'rningdan tur, uyimning farishtasini uchrasan deb kuymalanib yurgan onangiz. Tur, ishga kech qolasan deb qo'yib beradigan otangizning ovozi. Sizni uyg'otib yubordi. Demak, siz baxtlisiz. O'rningizdan turing. Oynaga qarang. Kulyapsizmi? Demak, siz baxtlisiz. Zero bir haqiqatni unutmang. Baxtli bo'lish o'z qo'lingizda. Qizlar, qaraylar o'zigim chiroylimi? Birga tanladik. Voy, yaxshi bo'ldi jo'y. Chiroyli qanaqa kiyinib kelarkin-a? Kiyomi? Kecha butikdan o'zimiz zo'r kostyum chim tanladik. Yo'q, ko'ramiz. Ko'rasiz, hali kelgan. Ko'ramiz, ko'ramiz hali. Rahmat. Kelinglar o'ynaylik. Voy, kiy o'jaralari. Ha, chaqirmaysizlarmi? Nima degan gap bu? Kecha qop ketyapmiz-ku. Yarashdim, oyi. Yarashdi, bolam. Anigor opa, a bu kostyumshim modadan qolib ketgan-u. A bu o'g'lingizga o'zi tushuntiring. Mana bu kelin tomoni bergan kostyumshimni kiysin. Biz uyalamiz-u. Ey. Niyat qilib qo'ygandim. Kelin olib bergani kelgan desam, bu o'rtog'ing siz olib berganingizni kiyaman deb turib oldi. A bo'pti unda, tezroq bo'la qol. Mayli, bolam. Rasm rusumlarni sizlar yaxshiroq tushunasizlar. Ko'ngillaringga yoqqanini qilaveringlar. Ey, nima deyapsan? Gapni gapiraversanmi? Nimani ham bilarding? Onam bu kasbimshimmi? O'g'lim kuyov bo'lganda kiyadi deb niyat qilib qo'yganlar. Mana bugun niyatlariga yetdilar. To'g'rimi, oyijon? Xudo xolisa, onam sovg'a qilgan kasbimshimda, onam niyat qilgan kelinlarni olib kelaman. Shundaymi, oyijon? Rahmat, bolam. Baya qara, Komil. Hala bey. Qozalarimiz ketdi. Ha, nimasini aytasiz? O'rtog'ingizlar kuyov bo'la qani? Kiyinyapti chiqardi. Voy, nimaga chiqmay? A, birinchi uylandim shu-yu. Yasansa yasanibdi-da, Farhod aka, siqilmay. Voy, nimaga siqilmayman? Shuncha ham yasanadimi? Erkak kishi. Biz uylanmagan ekanmiz, biz kuyov bo'lmagan ekanmiz-da. Men uylanganimda akamni kostyum shimini qirqib-qirqib, yoq-yog'ini to'g'rilab kiyib o'rganman. Tushundingizmi? Ana undan keyin xotinim dugonalariga erim patparalab kelgan kostyum shim kiygandi maqtanib yurgan. Mana shunaqa. Dadasi, o'lmaysiz-a? O'g'il uylantiryapsiz-u, hech quyilmadingiz, quyilmadingiz-a? Ha, bolalarni boshini nima deb qotiryapsiz? Nima dedim? Tinch qo'ying ularni. O'ylab kulishsin. O'g'il uylantirib nima, qarib qoldikmi? Birinchidan, ikkinchidan biz hali qirr tillama yigitmiz. Tushundingizmi? Kerak bo'lsa yana uylantirsa, uylanib yuboramiz. Voy! Ha, xotin kishiga azgina qatora turish kerak. Hali to'y o'tsin. Ko'rsatib qo'yaman sizga uylanish qanaqa bo'lishini. Ha. O'zicha gapirdi-da, endi xursand-da. Hammamiz kayfiyatimiz yaxshi, to'g'rimi? Aslacha bu uyda men erkakman. To'ppa to'g'ri. Tushunarlimi? Bu uyda men aytganim bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Bitta ursam-chi? Hammasi tomi ketib, qo'rqqanidan. Yana chiqimmi? Xo'p, hozir.
men ichkariga kirib chiqing. Xo'p, yana qo'rqat deb o'ylamalar. Oilani saqlab qolish strategiyasi. Qo'lingizdaqdir. Mana. Nasıl otuz bugün? Yani kıyım böyle çıktı da yok ki. Kale bir bağırın gibi olsun tabrikler koyayım. Bakhtli bugün. Rahmet, rahmet. Tabrikliyim ben. Rahmet. Bakhtli bu. Kastım yakışık değil mi? Zor ya. Zor, zor. Oy, o nasıl? Kara mı sen? Hazır, hazır. Oğlumuzu kara kalakı kıyım bugün. Kılıç teke. Kara, kara bunu. Malam. Bakhtli bugün. Rahmet. Gelinim bilen koşa karıyla. Rahmet ayıcan. Oye! Nemeye yığılıyız oye? Oy barı, aman kayıt kim bala? Oy, oy, nasıl? O şirket yaptı mı bu? Oy barı, aman kayıt değilse? Koyun ki. Dua kıl. Ona razı, Huda razı. Bakhtli busun. Ülenme gelerek yakışı da taksın. Allah'a bak, ver. Yakışı varıp gel oğlum. Hop mu? Yıkılana. Yıkılana. O nasıl yıkılana? Yıkılama yapma. Yıkılama. Tanışkenlerge Brian bulmadı yok. Bir başta tutup kala kaldı dedesi. İşte yürüye birbirine taşına mı? Doğru mu? Hmm. Böyle deken işi uz vakti de bugene yakışık. Yakışık oturuyla gelemez. Vay eşin zikiren yok. Bakır mı? Yapıl mıydı böyle? Vay gel sen. Dedesi, dedesi koyayım. Ne bu çizikmesiz? Sekirmiysanmi? Jinnimisan? Bo'pti. Bo'pti. Omad tili. Omad. Ey, kelin bo'lan turishlarni ey. Ey, ko'p yashang, salomat bo'ling. Ko'p yashang. Bo'ladi, bo'ladi. Hech kim yo'q, qolgan salomni uyda berasan, bo'ladi. Mana. Bu senga. Hmm? Tinchlikmi? Jonim, yoqmadimi? Bu nimasi? Nima nimasi? Ustingizga nima kiyib oldingiz? Sen ham sezdingmi? Bu onajonim sovg'a qilgan kostyumim. To'yini kiyasam niyat qilib qo'ygan ekanlar. Qalay yarashdimi? Nimaga men tanlagan kostyumimni kiymadingiz? Ha, uni kechpayin nikohga kiyaman. Esingiz joydami? Bu nima qilganingiz? Meni sharmanda qilmoqchimisiz, Botir aka? Tushunmadim. Qanaqasiga sharmanda bo'lasan? Tushuntiribroq gapir. Nimaga sharmanda bo'lasan? Voy, nimasini tushunmaysiz? Ustingizga kiyib olgan kiyimingizni qarang. Axir ko'rganlar nima deydi? Men senga tushunmayapman. Aytdim-ku bu onam sovg'alar deb. Onam sovg'agan bo'lsa nimasi yomon buni? Nimasi yomon? O'zi bugun oynaga qaradingizmi? Ustingizga oddiy dishovka kiyib olganingizni hamma biladi-yu, Botir aka. Nima siz meni do'konalarim oldida sharmanda qilmoqchimisiz? Tushunmadim, bu hazilmi? Nima? Ustimdan kulyapsizmi meni? Menga qarang, sizningcha men hazillashayotganga o'xshaymanmi? Gap faqat ustimdagi mana shu kasbim faqat ketyaptimi? Aytdim-ku senga bu onamni sovg'alar deb. Ey xudo. Mana bu odamni qara. Hech narsa bo'lmagandek turishini. Ey Oyingizni ko'zi qayerda edi? Menga qarang. O'zingiz moda degan narsani tushunadilarmi, yo'qmi? Ey, o'chir ovozingni.
Nima deyapsan? Nega menga baqirasiz? Men sizga nima qildim? Oyingizni dedilari bo'lmasa menda nima ayib? Ey, menga qara, meni onam, seni qaynanam bo'ladi. Tushundingmi? Aha, tushunarli. Demak, oyingizni mendan ustun qo'yapsiz. Demak, men siz uchun oxirgi o'rinda turarkanman-da. Sen meni onammi? Boshidagi bir tola sochiga ham arzimaysan. Senga o'xshagan olifta modani ortidan quvib yuradigan oyimchalar onani qanday zot ekanligini bilarmidilaring? Men onammi? Senga o'xshagan kelini bo'lishini xohlamayman. To'y bo'lmaydi. Ha? Ye? Nima bo'ldi? Kelin qani? Ha, kuyov bola keldi. Ye? Nima bo'ldi? Men qara, tushuntirib gapirsang, nima bo'ldi? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Kelin bola qani? Qani kelin? Ketdi bola, hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Nima bo'lmaydi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi nima bo'lmaydi? O'tirlaring mashinaga hamma. Botirjon o'g'lim. Ay, nima gap tinchlikmi o'zi? Nima bo'ldi? Qani bexim. Yo'q, o'g'lim bilan tushuntirsang-chi. Yuring. Abunda tushuntiring, nima bo'lyapti? Nima bo'lganini qizingizdan so'rang. Nodira! Nodira dedim. Bor qizingdan so'ra. Botirjon o'g'lim, nima gap? Tushuntirsa chaqir, nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi? Men hozir tushuntira olmayman. To'y bo'lmaydi. Ming bor uzram aka. Iye. Shoshmang. Shoshmang deyapman. To'y bo'lmaydi. O'tirlaring mashinaga hamma. Alo. Ha, Komil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'y bo'lmaydigan bo'ldi. Iye. Nima degani u? Tinchlikmi? O'zim ham hech narsani tushunmadim. Hozir yetib boraman. Xo'p. Kam rahmat. Voy, yig'lama. Voy, qo'y senchi murdojon. Yig'lashingga arzimaydi. Kiyib kelgan kostyumini qara. Yomon bo'ldi. Keldim. Qo'y, ko'z yoshlaringga arzimaydi. Kelarmikan? Keladi. Keladi, men bilaman. Qo'y, yig'lama, o'rtoqjon, siqilma. U seni ko'z yoshlaringga arzimaydi. Hali ko'rasan, qaytib keladi. Men aytdim desam. Bilasanmi, pardozingni qancha pulga qilganimni? Qo'y, qo'yib ketadi. Ha, o'g'lingiz bor gapni eplab tushuntira olmagandan keyin meni qizimdan nima kutish mumkin? Ey qoyilik, rahim aka. Men sizni odam deb gapirib o'tiribman. Siz ham xudo urgan ekan u. Men qarang, siz o'g'limni erkak emas degandek qildingiz, ha? Agar meni o'g'lim sizni qizingizga gapga kirganda, haqiqatan ham o'g'il bola bo'lmasdi, tushundingizmi? Ey, siz bu bilan nima demoqchisiz? Yomon bo'ling demoqchiman, tushundingizmi? Rahim aka, agar o'g'lim sizga kuyov bo'lganda, haqiqatan ham kechirmagan bo'lardim. Ey, og'zingga qarab gapir. Tushundingmi? Ey, sen shukr qilgin men bilan quda bo'layotganing uchun. Siz kimsiz u men shukr qilishim kerak? Esatqay odam keting, sizga gapirib nima qildim? Sizga gapirdim nima? Radioga gapirdim nima? Ey, bolalar! Ketdik, yuringlar, ketamiz. To'y bo'lmaydi. Ey, senlarga beradigan qizim yo'q. Bor yo'qol, toshingni ter. Ey, qoralaringni ko'rmay bu yerda. Bor yo'qol. Ha, xo'p, rahmat sizga, rahmat. Xo'p. Siz ketib ora qolamiz endi. Bor. Albatta, uzr endi, uzr. Bor yo'qollar, ketdik. Bor ko'ramiz. Bo'ldi, tamam. To'y bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ketamiz. Bo'ldi. Bora. Qamalar seni oldingmi? Ketdik. Bo'ldi, rahmat sizga, kattakon. Et to'rt tomoning qibla. Yo'qol ko'zimdan. Xo'p. Yana keladigan bo'lsalaring, oyoqlaringni urib sindiraman. Tushundilaringmi? Yo'qollaring ko'zimdan. Yo'qol. Hayda, shaldiroq qara. Rahmat, rahmat, saxiy odam. Rahmat. Yur, o'g'lim. Biz yomonu bilan yaxshi bo'lib qoldik.
Harbi kelesenler bu. Muyluğumuz gereç. Senlerde ne vurgundur? Yok onları. Kaytık yemeler en gütten ya. Kiyo bomay öl. Dada menden kafamaz mısınız? Nege kap bulama? Nege kap bulama? Nemege kap bulama oğlum? Kaytaki sen doğru iş kıldın. Hakiki erkek kişini kıladigen işini kıldın. Adamla nemede böyle deyindi? Adamla bile neme işin var senin oğlum. Bir yapıradı, iki yapıradı, kegen unutup yuvaradı. Ondan ki adamla bize bile ne çipurlu işi var? Ha? Men kara sen korsun mu? Bana korasan. Men kara. Halıcı senge onası öpmeyen kızı haber hemen. Oğlum ne bana öyleysen aldığında otayın türüptü. Bana gereği bozu bana ben degen kaza kazalarının kızını haber hemen şakardan. Haklıysan mı? Ali göre kasapı kızını haber hemen. Üylenç koşmaz dedi. Şunca haracat ne mi böyledi? Sen onu öyleme bana. Şunca nimet. Eğer onu da borçlu bilgende onu öylemezdi. Sen öyleme onu. Bizi deneme köp. Karımdaş ruh köp. Bir mi bir tarqatamiz nozim ne'matlarni. Qancha qop ketsa, ja qop ketsa, anaqa onang bilan oltin to'yimizni o'tkazib yuboramiz. Nima deding? Ha? Nima qildim dedi? Dada degan tiling kesilsin. Bir gapdan qolsang o'larmiding? Shuncha xarajat nima bo'ladi endi? Qanchadan qancha odamni to'yga chaqirib qo'yganmiz. To'ydaganu san'atkorlarni aytmaysanmi? Nechtasini chaqirib qo'yganmiz. Birga o'qigan do'stlarim, armiyada xizmat qilgan do'stlarim. Ay menikini qo'yiver. Haligi onayni 7tadan 70 xil qarindoshi kutib o'tiribdi. To'y qachon bo'lar ekan? To'y qachon bo'lar ekan deb. Nima deymiz xumpar qarindosh urug'iga? Bir o'ldir qo'y. Bilmadim dedi. Ne bilmay ola? Voy men qara, o'zi nimadan janjal chiqdi? Nimadan janjal chiqdi? Voy gapirsa gapiribdi. Onayın eşit oturuptu mu ha? Bana şu kiyim deyip cancal kıldıyım ha? O şu kelin o bergenlik iyisi indi mi kıttı? Ha indi. Gururuyla oraya geldim. Hey! Şu senin gururuyun, beni kança tüşetken bile san mı ha? Sen ki bolamazsan. Sen bolamaz, moşinanı balonursan. Boptu dede. Kim bu sen üleşkir ozma? Lekin ana unga emas. Odamlar, buni gapini eshitinglar. Hech kim yo'q. Kimni ko'z uchi o'tiribdi senga qizini beraman deb. O'ylab gapirgan gapingni. Hozir aytdingiz-ku, onasi o'pmaganda topib beraman deb. Topaylik. Men aytgan qizlarni faqat onasi o'pmagan xolos. Ha, kul. Men yig'lay deb turibman, sen kulasan ustimdan. Shuni aytadilar-da. Otani ko'yini bolada, bolani ko'yini dalada deb, ha? Maqolni ham qilib yuborasizlar dedi. Lekin ma'nosi bitta. Xudoyim. Senlar menichi bu ketishdi. Muddatdan oldin go'rga tiqasanlar. Dada, rostdan ham jo'ra qassob qizga uylansammikin? Ha? Jo'ra qassob uyiga payshanba kuni bor. Qizi ochib o'tiribdi darvozani. Qachon kelarkin kuyov bo'ladi deb. Birinchidan mahallasiga yaqinlashtirmaydi. Hozir aytdingiz-ku, xohlasang jo'ra qassob qizni olib beraman. Gapirgan bo'lsam gapiribman-da, gap yo'g'ida gapirdim. O'tirishini qara buni, laylakka o'xshab. Dada. O'tir mashinaga. Ketdik. Yo'l-yo'lakka bu narsa o'ylab toparmiz. Bolla, qani ketdik. O'tir. Endi radio to'lqinlarimizda retro musiqa. Ayron mı bu? Mana ayronni zo'r shu yerda-da, mana aka. Bir ichib ko'ring. Mana ular bor-ku, hammasi suv qo'shgan. Yo'q. Mana buni ichib ko'ring bir aka. Mana. Hozir. Aka, ayronmisan, ayronda, akaginam. Bir chanqog'ingizni qondirasiz-ku, aka. Mana, hozir. Mana. Bu aka, qo'yib qo'ydimi? Ichib ko'rmaysizmi? Rostdan ham suv ko'payib ketibdi. Mayli, siz bo'lmasangiz boshqasida. Ayronlar bor. Ayronlar. Ayronlarni zo'rish yerda kelib qolinglar. Qormang qizim. Voy, assalomu alaykum.
Vaaleykum assalom. Hormatli, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ayronlar bormizdekkina. Mazasi ham juda zo'r. Menga bitta ayroningizdan quyib bering. Ha, hozir, xo'p bo'ladi. Voy, esim qursin. Hozir. Yo'q, qo'y vering. O'tiring. Ovora bo'lmang, ovora bo'lmang, qizim. Barakalla. Rahmat. Mazasi og'zingizda qoladi. Ay, yaxshi. Mana, marhamat. Osh bo'lsin. Xo'p, rahmat. Zo'r ekan, muzdekkina. Rahmat. Ko'p yashayin, qizim. Sovdingizni bersin, iloyim. Rahmat. Endi, mana, qaytimi kerak emas. Olib qo'yavera qoling. Yaxshi yetib oling. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Kechirasiz. Ha, labbay. Meni juda ham haligi ezma kishi deb o'ylamang-u. Bir narsa so'rasam maylimi sizdan? Bemalol so'rayvering. Ismingizni so'rash esimdan chiqibdi. Ismim Dilbar. Dilbarxon. Qayerdadir shu yaqin atrofda turasizmi? Ha, mana bu pastdagi qishloqda. Kim bilan yashaysiz? Ota-onam, ukam bilan yashayman. Demak, turmushga chiqmagansiz, to'g'rimi? Shunaqa. Avvalambor uzr so'rayman, qizim tengi ekansiz. Lekin buni bir o'ylab ko'rish kerak ekan. Rahmat. Sog' bo'ling. Esim qursin. Kechirasiz-u, otangiz ismlarini so'rash esimdan chiqibdi. Damni ismlari Zokir aka. Zokir aka. Ha. Tinchlikmi o'sa amaki? Yo'q, shundoq qiz o'stirganiga bir minnatdorchilik bildirib qo'yadigan edim. Ha, xo'p. Salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p, mayli, yaxshi yetib oling. Kelib turing. Uchrashib qolamiz. Xayr. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Tovba, agentga o'xshaydi-ya. Endi gap bunday, o'g'lim. Nima gap, dada? Bir daqiqa. Qolganini yo'lda aytib beraman. Hozir. Hozir bir joyga boramiz. Otur orta, bo'ldi, siqilavermagin. Bo'lar ish bo'ldi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana ko'rasan. Siqilgandan foyda yo'q, o'rtoq. Assalomu alaykum. Bo'lla, boyga ayronchi qizmi? Ha, o'sha. Nima qilib yuribdi bu yerda? Bilmadim. Voy, o'zining uyi ekan-u. Xullas, Zokirjon aka, shunaqa gaplar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Alaykum assalom. Keling qizim. Qarang. Shunday ibo iffatli qizni tarbiya qilsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Choydan ichinglar. Salomat bo'ling. Xush kelibsiz. Boy odam ekansiz, Zokir aka. Juda xunuk ish bo'pti-da. Nima deysiz? Odamlarga ham hayronsan. Arzimagan latta puttani deb tavba qildim. Butun boshni to'y qashamni ham tarqatib yuboradi ya. Shuning uchun egilgan boshni qilich kesmas deganlaridek. Mana oldingizga keldik. Kelganingiz uchun rahmat. Mendan nima yordam kerak? Tortinma, aytaveringki. Yordamni hammasi o'zingizda yo'q, Zokirjon aka. To'g'risini aytsam, gaplaringizga umuman tushunmadim. Oppo, Zokirjon aka, choyi keyinchamiz. Mana shu ichkariga salom berib kirib ketgan qizingizga sovchi bo'lib keldik. Voy.
Yo'q. Shoshmang, shoshmang. Biz oddiy odam bo'lsak ham e'tiboringiz uchun o'zimizga yarasha g'ururimiz bor, uka. O, menga qarang. Hozir borsam qizini qo'shqo'llab berib yuboradi deb o'yladingizmi? Yo, unaqa emas. Yo'zakajon aka. Yo'zakajon aka. Keling, iltimos. Hech bir otani boshiga buna kunni somasin ekan. Zokirjon aka, menga qarang. Hamma xarajatiga, hamma xarajatlariga ipidan ninasigacha o'zim bo'ynimga olaman. Hammasini o'zim bo'ynimga olaman, akajon. Xo'p deng, iltimos. Shu o'g'limni yuzi yerga qarab qolmasin, keling endi. Qarindosh bo'lib ketaylik. Iltimos, keling endi. To'yda ketadigan xarajat hammasini bo'ynimga olaman. Siz hammasini chigallashtirib yubordingiz. Voy. Axir qizim institutda o'qiydi. Voy, nima qildi? Hali uni uzatish niyatimiz yo'q. Zokir aka, tushundim. Kontraktmi? Kontraktmi? Ha, bo'ldi. Ha, aytdim-ku. Erkak kishi bo'lib aytdim-ku. Kontrakt, qalin pul, mebel, uy jihozlari, ipidan ninasigacha hamma narsani o'zim bo'ynimga olaman dedim-ku. Zokirjon aka, iltimos, xo'p deng, iltimos. Shu yuzimni yerga qaratib qo'ymang, iltimos. Qo'ni qo'shni, qoni qarindosh degan narsa bor. Zokirjon aka. Yo, siz yarozman. Yarozman aka. Ya qudajon. Rahmat sizga. Zokir aka, men bir ikkita qo'y tashlab ketay. Chunki qarindosh urug'chilik degan narsa bor. To'y bo'lgandan keyin yeb ichiladi, to'g'rimi? Ana, kuyovingiz o'tiribdi, qarang. Qilichdek. Assalomu alaykum. Va alaykum. Hasharchilar tayyorda, Zokir aka. Ha, juda yaxshi. Ana qarang, yigitlar turishini. U bu hashar bo'lsa, aytaverasiz, xizmatingizda. Ha? Unda qarindoshlar ularni to'yga chaqirib kirishar ekan. Albatta, Zokirjon aka, albatta. Mayli, mayli. Bo'ldi, Zokirjon aka. Endi bu yoqiga to'yxonada ko'rishamiz aka. Xudo xolasa. To'ylar muborak bo'lsin, Xudo. Endagan ishlar bo'lib ketdi-da, Xudo. Endi nima deysiz? Hamma narsaga tayyor turish kerak ekan inson zot. Qilib oxiri bir xayr bo'lsin. Aytganingiz kelsin, Xudojon. Endi Zokirjon aka. Xudo. Labe. Haligi anu maqol bor-ku. Xuddi shu maqol joyizda kal qizni baxtini bersin. Nima? Yo. Kalni yo. Haligi osmonda ikkita kalkali qat, birining dumi oq kaltakali qat degan tezatchi esimga tushib qoldi-da. Ha, nega shunga tushgan mushida jim o'tiribsizlar? Yo'q, hamma joyda. O'zi to'yda davrani qizitish niyatingizlar bormi? Albatta. Endi shu bilan to'yxonada uchrashamiz. Tag'in salon palonga borib o'tirmang. Shundoq ham o'zi qirchilma yigitdaysiz. Avvalo qodamdan o'rgilay. Mana odam. Mana odam. Tushunganda tushungan odam. Shunga aytadilar-da, o'xshatmasdan uchratmas deb. Qani Xudo o'ynini ketdik. O'zingizdan o'y Xudodan ey. Haqiqiy inson. Yashang. Mana, mana haqiqiy inson. Xudo salomat bo'ling, boshim osmonga yetdi. Xudo xolasa to'yda uchrashamiz. Yigitlar ko'rdinglarmi? Sen yordam bersa, kel. Bo'ldi. Qani o'rgilay, dadam chaqiryaptilar. Harakat yigitlar. Qani, ha. Ana o'g'lim, men senga nima dedim? To'ying albatta bugun bo'ladi deganmidim? Ana. Dadangni hali qanday odamligini bilmabsan. Mana niyatingga ham erishdi. Qaynatay qassob ekan. Nima qildi? Jo'ra qassob bo'lmasa. Zato, sofra qassob. Eng muhimi, go'shtni kim bo'ladigan bo'ldi, bolam? To'ylar muborak bo'lsin. Dili! Dil!
آه لبه باترکه مهمشی من مخبویدین نمخبویدین مایکل جکسن هم مناقه تشوشم کی بگن که کدر یوارب سان کنه مخبویدین وای که چی رین باترکه بلمستن کدر بکویب من ای منگل لمی ویل نمکیب که دمین دیشکه آنو یعنی تریکویز بارو اوشان کیب که دین روسی رشد سزگه من بازار که دید کنم یو اشکه دیب من نمسی من سنده کلیب سم نیگه کلیب من ها داره بیچاره شورلیکنی بوله من نمت دیدن دزمال قلشی اویم نورگنگن دیب وای نمک دبر مرتی کدرب قویگن بلسم جبتسی قاب قاب داره سنه دیب من دی باش کشم نریزم بارو یعنی سنده کلیب سم ای اینه قدر من جنخ بویسن اصابی لشمه خوجهین آی جانم گیدسم یاشلب یما بیردلر بر پسته ای خوجه ایلمی ویل ها منم ایدم سنین دی خدا خاقلسه سنم بولرسن منین دی کنکتر بارم اشکه اینده آیه خیرده سیز آی من یکره باطر جان نگه ارتربتن کچکرسنه ای مامنه قره کلیز مخ قویده منه کلی شم مخوالنو کورین مخته برگه کلیز خب قویگه اشده کورین ها مایل ایچکسی یوک ایلب قویگین اوزم یما بیرمن مایلمه بولم دایم شنق اخوال ای یو جنه بومیسیز باترکه وای وای شنگه شنچه واخم همه اغلم انا خانگه کرب جوان ناتسه منی شملرم بار اوز اینگه ماسنه تلب کیپ که تور داده این سیزیه منی سونده کنشیز قلوه ده اون نقه قرمه باترکه ای بسیز کشتره امیدو بوشملن اخوال نقره وای مشکنه باسمه اونده نمه گناخ السلام علیکم آی جان وعلیکم السلام یخش دمال دیلم یخش رحمت اوزیل یخش دمال دیلم ها اغلم اشکه بار میسم نه اونو قدیسیز منه که دیب منو یا اوزم شنده کستم شم کی مگن این ایتم منده لیکن کوک جنسی بلن گلی کویلی یرشب ده شو بار بار بیالان خوش کستم کرده اشکه ها بولم چای نیچی کتگیم چی میمه آیه شاشتور منو از کرترسو باترگه جدیم یرشب ده اویلی یخش یدوالی اوزن اشتخاصی یک درده اش خلب تنب تنچه پیشب گیتسه یخش بولر دیه ددهسه شاشمه شاشمه این دیک جای بولده خل بر برگه ارگن مگن بر برگه کونی کسن ارگن سن میخر آش سن انا اوندن که گیم بزنیم ایستن چه قزم یورد آنه سه ارگنه ده الان شنه الاخم اید گنیس کسن الانه Senin nima qismi ekan? Bilmasam. Ezi ordingga gapirib o'rib. Bijir. Yo'q. Afsus, seni xo'jayin o'g'liga sovg'a qilishimiz kerak. Sen ham meni tushundin. Sen bilan bu yerda varaqlashib o'tirishga meni vaqtim yo'q. Agar turimda bo'lganda, haligi Assalomu alaykum. Asqadaka. Sallaris. Yaxshi, yaxshi. Yaxshimi? Ha. Rahmat. Ashirsiz va aka. Ha, rahmat. Ye, aka? Oh. To'ta. To'ta olibsiz de aka. Ha, to'ta oldik. Yaxshi. Qancha oldingiz, aka? 5 million. 5 million? Ha. Ashi, umchuni 5 million oldingizmi? Mana shu to'ta 5 million. Nimasiga bu
5 milyon? Nimasi ge? Ha? Zato, senden yaxshi gapiradi bu. Ya boringa. Mashina qilib, oyim ustimdan kulas. Uyalmaysan aka? Chumchug'in boshingda qolsin. Ketdi. Ya ketdi. Ana dudoq qah ketdi. O'tdi. O'chiramiz. Alo? Aka? Bu tüs terip ilamın mı balo? Cağıtın mı ediyor bunu? Umumun toktamaya kapıradı. Nema kılıç gereği bunu? Latta? Hana kalatta? Urap? Beyden amasu bu. Latta urap posi için buladım. Bup da hazır. Latta'nı kereden toptum indi. Hiç tumşuyun ya. Burnuş. Küçüğün küçüğü etti mi? Oraya geldim. Yamanlı küçüğü yapalım. Kayı dedi. Vakit yapsan. Anne indi oturasın. Sivit üç kere daha yedin. Sen gel yapman. Yaku. Koranlık var. Kemal. Allah deydi. Oy. La be ustaz. Ne maktursun? Aç. Özümün şunda oturup. İşlerini yıkmışlar mı? Baran. Ortes. Sırılır yap eşit. Yürü. Hop. Aşına mekara gelişelik kendi açıp kalkayım. Sen buna ne manem gelişerdim? İyi mekara. Aşına yık boymasın. Yapırış yok. Yesi vurdun yapıyor. Watchers. Anca da. Çunmadım. Hazır siz yapırdınız mı? Men... Yana bir marta gapirsangiz, o'zingizdan ko'ring. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Voy, voy, jonimdan. Bizni kechiring, meni kechiring, hali. Endi o'zingdan ko'r. Men hali. Rahmat. Qani bo'lar ekan. Yaqin o'rtada munaqa katta kelmagan. Lattangni olgin dedi-bu. Battar bo'l. Qanday go'zal bu alam. Bir qara. Osha ko'rsa go'zal. Ko'tar qo'lingni. Ko'tar qo'lingni. Sumkangni qo'y. Sumkangni qo'y. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Ko'tar dedim senga. Kim bor? Ko'tar dedim. Qimirlama. Qimirlama. O'g'irilma. O'g'irilma. Qo'lingni ko'tar. O'g'irma dedim senga. Qimirlama. Sen aralashma jim tur. Nima ustim yopib qo'ysan, gapirgani ham qo'ymaysanmi? Siqilib ketdim. Ha? Assalomu alaykum Asqar aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, sizni ko'rishib qo'yaylik. O'tir, o'tir. O'tiraveringmi? O'tir. Nima bu? Kim bu qiltiriq? Jim turi, qiltiriq. Nima jim turaman? Kiyvagan kiyimini qara. Ko'ylagi pardaga o'xshaydi hamma. Kiyim nima qildi? Sen aralashma. Nimaga aralashmayman? Bir davrada o'tirib qo'ysin. Eng gullagan yoshlik chog'im. Menga qara. Umrim bino bo'lib, bunaqa to'ti ko'rmaganman ham, bilmaganman ham. Bizsa kalikti bilan qo'shilib, xo'jayin tug'ilgan kuniga bitta tut sovg'a qilmoqchi bo'ldik. Gapiradigan. To'g'rimi? To'g'risini gapir. Tinmaydi gapirishdan. Gapirsam maza qilaman. Nima qilasan og'zim ko'rib? Qayoqqa bekitishni bilmayapmiz buni. Nima qilsam bo'lar ekan? Boshimga bitta balo bo'ldi bu. 5 yoshli kishining xo'jayini ko'ngillari tusab qopti. Kimni? To'tini gapiradigan. Nima qilmoqchi endi? Bilmayman nima qilishdi. Gapiraveradi, gapiraveradi. Og'zim bo'lgandan keyin gapiradi. Bo'g'ib o'ldirib qo'ydisan. Shu to'tini yo'qotish kerak emasmi? Yo'qotishdan gapirma, parda. Shu bir ikki kun bu gapiradigan tovuqchani qayoqqa bekitib qo'ysak bo'lar ekan-a? Uyga boray desam, endi kineyni bilasan. Xatiringdan qo'rqasan. Bilasiz, kineyni qo'rqasiz. Qo'rqasiz. Bilasan. Shu muammodan qutqarsam bo'ldimi? Oldin o'zingni qutqar. Yaxshi bo'ldi. Nima qilmoqchisan? Gapiraver. Umringdan baraka top. Rahmat senga. Mana. Ketaver. Qo'lma-qo'l o'p ketdimi? Javob senga. Xo'p bo'ladi. Mayli.
خیر یکش بار من گفتم شده تو قاقا بیقا اشتانی نامه ایو یو بینده اویین که تورچه میکن بیه ملال قن رحمت سمکه که خواب کتی هبته سمکه نا اول منو سمکه اول رحمت سنگم بب سابونه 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 بسم مایل سابونه آخ Qaynana kelin ko'rishmayapti? Ha, ular to'yga ketishgan, kelib qolishadi. Kesha, voy! Ayimcha. Bo'l, kelish chekin. Voy, jon, mana buni ushlab turing. Eshingni yop, vali. Hozir boqlaymiz. Qani, yur, yur, kir, kir. Kir, kir, tezroq kir. Yo'qsiz. Qayoqqa ketyapsiz? Gul boqqa, gul boqqa. Nimasini aytasiz? To'ymisan, to'y bo'ldi-da. Ha, menga yoqdi. Qiziga qilgan sarpolarni ko'rdingizmi? Ha, men ko'rdim. Dugonam Soraxon juda ham orzu havaslida. San'atkorlarni aytmaysizmi, a? Qayerlar zalliklar yurishan? Uyingdan ilon chiqarmi? A? Shu qilganingda oyoqlaringni urib sindiraman. Ko'chaga chiqishga kim ruxsat berdi senga? A? Dadasi? Sizmisiz? Ha, da, konechno. A, meni tanimayapsanmi? A? Qayerdasiz, dadasi? Ha. Nega ovozingiz boshqacha chiqyapti? E, ovozimiz ham yo'qmi qoldimi? Ko'chada yaxshi eshitib keldingmi? Ha. Dadasi, sizga nima bo'ldi? Ay, nega g'alati gapiryapsiz? E, hali g'alati bo'lib qoldimmi? Ovozim ham yoqmayaptimi senga? Kechirasan, xotin, yoningdagi opatijon kim? Voy, senga gapiryapman. Yoningdagi do'ndiqcha kim? Voy. Hay. Esiz joydami o'zi? Ha, joyda. He, ayni may o'ling. Kelinizni tanimadingizmi? Ha. Men Dilbarman, dadajon. Ha, Dilbarim. Ha, ovozingdan aka aylansin. Yoningdagi yalmog'iz bilan nima qilibsan? Voy. Voy. Siz bizni ustimizdan kulyapsizmi? Ha. Bu nima degan gap? O'ylab gapiryapsizmi o'zi? Menga baqirma. Bo'lmasa o'laynikiga jo'natib yuboraman. Nima dediz? Siz hali meni bo'ldi. Meni haydayaptimi? Sarsirama. Meni haydayapsizmi? Men sizga ko'rsatib qo'yaman haydash qanaqaligini. Ojon. Qani bu yerga chiqing-chi? Ojon, bo'ldi. Kerak bo'lsa o'zingga. Bo'lmasa onangniki yo'qol. Tasqara. Voy. Tasqara? Ha, maskara. Ojon, oyi siz emas. Shu qilganingiz uchun. Ketmasam otimni boshqa qo'yaman. Yo'qol. Ketsang ketaver. Dilbar, hassiz qaling. Yo'qol. Yo'qolaman ham. Yuring. Qizim. Voy, voy, voy. Onasi. Rangingda rang qolmabdi. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizlar, to'y yaxshi o'tdimi? Meni qara. Meni qara. Meni tomi ketib qoldi deb o'yladingmi? Mana! Tanish. Kecha salom berib qo'y. Mana bu Kesha. Salom. Kim? Qushchalar qani? Kesha? Ha. Yo'g'i o'chsin. Voy nima? Yoshmay turing. Sizga hazillashish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Oyi, hop, oddiy to'tiyu. Oddiy emas, gapiradigan hazil to'g'risi. Men unaqa qaraysiz. Nima qilganingizni? Ha, bo'ldi, bo'ldi, hazillashib bo'lmaydi menda, voy. Mana mana shunaqa to'ti olib kelibdi, gapiradigan qara. Menga yaqinlashish xayolingizga ham keltirmang. Ko'rdingmi? Bo'l, bo'l, jim bo'l. Eshitdingizmi? Hop, menga qara, xotin. Voy, voy, voy.
Araslamang, canım, araslamang. Uyalmıyorsun mu? Uyalmıyordum. Uyatmanda. Bunlar senin yanladı böyle yaptı da he dede. Ben kendine yanını boramadım. Yok, yanılma. Uç arkasından. Kutu, kalkın yapsan. Otur nasıl için yapsan mı? Otur. Yanındır ben gel, amin cin. O seni öyle söyle. Ya kimsen, o kimsen. Tok demem, kendinizden yanlış olayım. Uşun, gitti dur. Kek umurum o kızı. Uyup bana diyor. Uyup kızı, nasıl gitti bu kızı? Sarsalar, mansalar o kaldın mı ama ki? Hazırın kursun senin. Neye gereği mi bu? Sıkırı ama ki. Beni yalnız koymayın, aziz dostlarım. Nigora! Ey Nigora! Nigor, aç işini. Nigora, Nigora, işini aç. Açmayayım ben. İyi. Bildiniz mi? Bari, o şey köy şehrinden yaklaşıp yöntem vereyim. Ol. Oy. Anakı. Nigora mazam kaçıp kaldı. Darım oğali. Ali kan basım aşıp gidiyor. Kutum ben yakara. Uzun bilesen o. Ali kan basımım aşıp kim başlarım aylanıp, koyunum aylanıp, kesel bab kalışım. İşe almayayım ben. O nasıl? Oğlu izi keleyiz mene. Kelinim aldı da yer bile bir takıl değil. Üstümden kulüp semir değil. Onası, işon, mende zaracağım ayıp yok. Uzucu, men oğlinge aittim. Kereymez şu onayın kapı buluşu mümkün desem, ne makıptı deydi. Mende ayıp yok. Hamaz şu oğlinde. Men kere işin aç buldu, uykum kep gitti. Bugün iş buldu. Endi afsuslanış bir fayda. Oy. Kaçı yalınmayın, bari broşmayayım ben. Nigora, hoz sen jiddi gapirding. Hoz meshadan chiqib o'lib qolsam o'g'limga qolasan. Men ogohlantirdim. Onasi, eshikni och dedim. Hey, bechora dadam bugun so'rdi o'tarkanlar deb toza havoda. Oyimga ham hayronman. Eshikni och dedim. Oddiy hazil ko'tara olmaydi. Hazillashdi-ku, shunga nima qilish kerak menda? Hazilmish. Uzr endi, kendi. Yalinishlarni eshit. Shuni oddiy hazil deb o'ylayapsizmi hali? Shunaqami? Uyalmaysizmi biz ayollarni ustidan kulishga? Axir ertalabdan kechgacha xizmatinglarni qilsak. Evaziga shuma rahmatinglar. Qilasan-da. Ishim bo'lgandan keyin. E'tiboring uchun har bitta odamni oilada o'z o'rni bo'lishi kerak. Er erligini, xotin xotinligini qilish kerak. Tushundingmi? Xotinligini qilib qo'y. Shu gaplar sizdan chiqyaptimi? Kim aytadi siz o'qigan, oliy ma'lumotli odam deb? Axir biz ayollar temir yoki tosh emasmiz. Bizda ham qalb bor, yurak bor. Qalb bor, yurak bor. Qoyili. Shu gaplarning hammasi meni xotinimdan chiqyaptimi? Sen o'qimagansan, balon o'qigansan-u? Kim o'qimagan? Sen? Qachongacha meni ustimdan kulas? E'tiboringiz uchun o'qiyapman. Diplomi yo'q-u. Diplomsiz baribir hech qayerga chiqa olmaysan. Unda yoqmasa, o'sha diplomlik nozik aybchalaringizdan topib oling, tushundingizmi? Topaman ham. Topi. Qobil akam qizlari bor. Cho'tki. Bari o'sha Qobil akangiz qiziga. Ko'ramiz. Necha kun chidar ekan gaplaringizga. Voy, kerak bo'lsa bor-u. Onasi o'pmagandan topaman. Tushundingmi? Ha, sizga o'ptiraman deb navbatda turganlar ko'p ko'chada. Voy, turuningda. Shundan darvozadan tegi chiqqan 4 ta qiz kutib turibdi. O'shalarning orasida Qobil akan qizi ham bor. Bemalol. Sen bo'lmasang boshqasi degan shulanishganmisan? Voy, menga qarang. Siz-chi? Otaylanib, baylanib, qozig'ini topadi degan gapni eshitganmisiz? Voy. Er xotinning urushi, doka romonli qurishi degan maqol bor. Tushundingmi? Afslab qolmagin tag'in. Erni erkiladigan ham, qaro erkiladigan ham xotin. Shuni siz ham bilib qo'ying. Nima? Mana endi dilingdagi tilingga chiqdi. Hammasi tushunarli. Yoshim shu yoshga chiqqanda o'zimni juft xalondan eshitib turgan gapni qaranglar. Mana, marhamat eshitinglar. Adolatdanmi shu? Bo'ldi, eshikni ochmaysanmi? Yo'q. Ochmaysan-a? Ochma, ochma. Ehtiyot bo'l lekin. Mabodo agar buzib kiradigan bo'lsam, o'zingdan ko'r. O'zingdan kelganini qiling. Ochmayman. Demak, ochmaysan-a? Bo'ldi, ochmaysan-a? Ha, shunday. Bo'l. Ochmaysan-a? Endi o'zingdan ko'r. O'zingdan ko'r. Ochma, sen ochma. Endi qara.
Haydi. Yaxshi yotib turing. Maqolchi. Voy, nima? Qariga. Qani qildiragini qildiratdi. Maqolmas edi bu. Ha, dada, yaxshimisiz? O'la. Na qotiribsiz? O'zim shunda, toza havodan nafas olib o'tiribman. O'zingizga nima bo'ldi, yigitni gula? Men ham sizga o'xshab toza havodan nafas olay deb chiqdim. Hey! Gazni qo'y, gazni benzin deyor. Olsam. Sog'indinglarmi? Hali uxlamadinglarmi? Ha? Hey, nimaga jimsizlar? Hey, tinchlikmi? Ovozing chiqdi. Mana ushladim, oyi. Oyi bo'ldi, yuring. Ko'chaga olib chiqib o'chirib yuboramiz. Shadu, qilishmaydi. Mana bunday bo'ladi. Yuring, mayli. Xavotir olmang, oychan. Yuring. Voy. Uyqichi kerak kelin. Sekin. Yuring, yuring. Bek o'tay. Dada! Dada, qayerdasiz? Hammas tomon! Hammas tomon! Nima tomon? Badaringlar mushu! To'tini yeb ketibdi! Qani mushu? Bilmayman, qayerdan bilaman! Qafasi mahkamroq yopsang o'larmidi? Yopgandim qafasi! Sim bilan ham boylab qo'ygandim, dada! Unda qanaqasiga ochadi mushuk? Bilmadim! Shundoq to'diya. Endi ulfat topganidimi? Odam o'laman desa, siz kulaman desa, endi men nima qilaman? Boshliq aniq meni ishdan haydavoradi. Asqarga nima deyman? Yoningda olib yotsang o'larmiding? Qana qilib oldimda olib yotaman dedi. Qafasi bilan. Qanaqasiga mushuk? Sim bilan boylanganmidi? Qafasi ochganmiki? Bu yerda kimindir qo'li bor. Dada. O'zi? Ha? To'xtachi? Dilbar. Nigora? Mana shu yerda ular. Shu yoqqa kim olishga? Nigora! Nigora eshikni och! Bo'lmasa yomon bo'ladi, Nigora! Dilbar eshikni och! Bo'lmasa yomon bo'ladi!
نیگاره نمخ قلگن این بلا سمه؟ ها دلبر نمخ قلگن این بلا سمه؟ وی بیچاره توتو ده نمه عیب؟ نمه عیب بیچاره توتو ده؟ قیترمه گبم مه؟ گبلرده قیترمه چون نمه؟ وی سنگه ایت یپمم من سنگه وی من اشیل آش دیدم وی قویم آرقالرگی بیکن درگه این بلیت درمه بیفایده بر بر وی اوچش اینه یا اوغلم بونو خم اصلا آنین قلیب ده آنین آنم ای بو ایشچی فقط آنین قولن گلده نگاره آنه قره گردیمه قره قلیگنه بونه سوزگه ایت کنده ما شو ایش قلمهلک دم آنه اینده آنه قیده لامش گلن جیان ایشینه بوز گرامت خازر با ترکیه بزار توله توت کن بزار توله توته میگره گبره دیگه توتونو کتن خالی اگه دوانه ممه یو بومزه داده این بلامه بارم آنه قه داده ایسه تنشتره یو مزه ماخچه ایده بلمه سیزه بخاره ده آیم بره یرش ما ماخچه سیز داده ایسه تنشتره یو مه الگه توت قش ساته دیگان ده ماخچه ایده باردین با سورب کره ایمه داده جوان یخشی بولارده بیت چای دمله بیرسیز اون نلم یخشی بولارده می ایوان ده بوله من آیی جانیز گمیت وای جان گیرین گیرین جادم گیرین گیرین دادسی بگو نمو وقت قلیلی نمو وقت قلیلی بگو آش قلقا قلقا قدم بلا مترمگنن گم انچه بولده بر چخ چخ لشیلیک خوب خوب دادسی خوب بلده آی جان میان آش باشلی قلیم بولم آش کترم باش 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 یاردم نش باریم داده است کد قزقی یاردم بیار ولی سعی میکنم خازر ما براب کور براب کور براب کور ما حالا خول خولی نکن خازر خازر وای داده سی نه الو السلام علیکم خدا ها خدا السلام علیکم یاخشم سیز ها یاخش خدا گشت خالدار یاخشم یاخش رحمت چچاب قبادیز مه Yes, سلامت بولی، یخشی روب مست خدا آگه شکر، وزیز تینچی مه؟ من یه قره؟ خدا خزر یقلسه بولرکن، شو بکن سیزه ویلب درو دمه قره، خدا بورنو یقلسه قلعه کورنه دیگه گم شده ها قوی میسیز خدا ها بورن بوسیز یکروب یکروب چاپ قلب تیزده کپ قویقا میسیمه مهماندار چلیگه ها حاضر بارا میمنده نگه؟ وا دیده من یوغه؟ ایالده نمنن گلت یوروب سیز خدا ها فرمر دهقان خوجانیلارم نم هجیب البشکنی که گم بز ایش رقم کبچلیم بز یشین یشین قچان کلسین ده خدا خالصه اوزم کنگرق قلمن بولده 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 قده یخشلیده امالیده اوچرشکنچه سلامت گولی ببته ببته کورشه بز خواب خواب سابولین سلامت ده سلامت گولی فرمر دوستلاریزگه سلام ده قویم فرخانه دگه خواب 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 پچه بونو گپرش که شام میمه میرم شام میمه اوز گپرگم بونی بلمیم من بونگی نمه بولده سال سال گپرد برار ده لیکن سیزدن قوقی یپتی مینم چه چیشه دخونگی اوترمه اوکم گپر گپر تشکه دلبر که نیه دیگه ای گپر اویالترمه پچه مالده گپر گپر سین چه ای گپرده گپرده بالم گپرده گپر ویب توی آیه بر ساعتن بیره داده جان تروزگه یورین Jasur, kejon, kelinglar tarvuzga. Gapiradi, gapiradi. Kelinglar tarvuz yeymiz. Yuringlar, ey. Bo'ldi, mashinani Instagramga qo'ydim. Hamma ko'rsin. 1 soatdan beri ovora bo'ldik. Qanaqa to'y topib kelyapsizlar o'zi? Jasur, be, o'zi gapirganmidi? Tushundingmi gapini? Ha, pochcham kiyuncha gapirib turdi bidirlab. Voy. Ye. Meningcha bu to'y so'quvlarni maytab o'qigan bo'lsa kerak. Gapirmaydi hech qachon. Xo'p. Nima dedi?
dada, meni uylantirib qo'ying dedi. Yo'q, nima bu to'tin yaxshi ko'rgan qizim bor ekan, uylantirib qo'ying deydi. Yaxshi ham xo'jayiningni tug'ilgan kuni ertaga. Agar bir haftadan keyin bo'lganda, ana shu to'tin yana uyimizda bir hafta turganda, ikkalamizni uylantirib qo'ygan bo'lar. Voy, nega unaqa deysiz? Hazilda bu xotin. Voy, voy. Ha? Voy qizim, Dilbarxon, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Masiz bo'lmayaptimi? Dili, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qarachi. Urushib qolmoqmiding? Yo, nima urushaman dedi? Urmoqmiding? Opa, nima bo'ldi sizga? Hay, Dilbarxon qizim. Dili. Nima bo'ldi onasi? Dili, to'xta. Voy. Endi tushundim. Nima bo'ldi senga? Oy, bilmadim. Nimagadir mazam yo'q. Mazang yo'q? Aynigan narsa yemaganmiding ishqilib? Yo'q, ertalabdan beri hech narsa yeganim yo'q. Negadir ishtaham yo'q. Hech narsa yeganim yo'q? Ana. Ertalabdan buyon narsa yemagandan keyin albatta mazang bo'lmaydi. Ey Dilbar, ozib ketganingni qara. Agar bir hafta ovqat yemasang, kashchay bisbertni seni oldingda kachar palon bo'lib qoladi. Bilasanmi shuni? Xavotir olmang, hozir yaxshiman. Yaxshimisan? Hmm. Uf, boy odamni yomon qo'rqitib yubordingda. Hoy, siz ham qo'rqasizmi, Botir aka? Endi boya ukingni oldida ozgina xijolat bo'lib qoldimda. Botir xotiniga hech narsa yedirmas ekan, o'sib ketganlarni qara opam deb o'ylasa-chi? Ha, nima ham qilardim? Peshonamga bitmagan baxtim deb yuraveraman. Ha, yuraverasan. Peshkom yuraverasan. Anu to'tlarni yo'q qorasan. Hamma shimlarimni dabdala qilib ko'rib. Botir aka, men bilan baxtlimisiz? Qachongacha meni ustimdan kulasiz? Siz men bilan baxtlimisiz? Vaqtliroq kelgin. Nega tinchlikmi? Ha, tinchlik. Kelinni doktor ko'rigidan o'tkazib kelgan, xo'p. Voy, oyi, bugun umuman iloji yo'q-ku. Shoshib turibman. Uning ustiga bugun xo'jayinim o'g'lim tug'ilgan kuni. Ani to'tin olib borishim kerak tug'ilgan kuniga. Bilasiz-ku, oyi. Nima qilasan bunga ish buyurib? Bu ishli odam bo'lsa, bularning ishi hammasi haligi po plano. Bilasanmi? Ish. Qaynana kelin gaplashib borib kelurlar. Ish qilib asqaraga to'tin soxtaligini bilib qolmasa bo'ldi. Bilib qolsa, hammasi tamom. Bilmaydi. Qaytanga yaxshi bo'ldi. Agar u to'ti hadib gapiraverganda, ikkalang ham ishdan bo'shab ketgan bo'lardi. Bunaqa to'ti kimga yoqmaydi? Xo'jayin uylanasizmi? Xo'jayin uylanasizmi? Xo'jayin uylanasizmi deb tursa, hammaga yoqadi-yu, to'g'rimi? Agar ba'zi bir erkaklar ham menga o'xshagan xotiniga vafodor, sodiq bo'lganda, hamma yaxshi bo'lib ketgan bo'lardi. Voy. Nima dedi onasi? O'zimni mehribonimdan aylanay. Voy voy, bo'pti, yaxshi kelin, eslab o'tiringlar. Men ketdim bo'lmasa, yaxshi o'tiringlar. Choyni ichib ket. Yaxshi o'tiringlar, bo'pti, ko'rishamiz. Mayli, yaxshi bor. Bo'pti jonim, kech payt ko'rishamiz. Kechqurun nima olib kelay senga? Mengami? Baxtursan bu yerda. Yo'limni to'sasan, suyini tepsang bo'lmaydimi? Sep suyini. Endi nonushtaga choptalaymiz shekilli-a. Onasi. Mayli, nima ham qilardik. Novatdan boshqa ish nima bo'lmagandan keyin. To'ydan keyin qarzimiz qolmaganmidi? Sen bilan hayot nurli.
to'ti sovg'a qilishibdi. Navaram juda xursand bo'ldi-da. Menga qara. Bu yomonroq ovqat bermagan bir ish qil. Nimaga yomon ovqat beraman, Jimmy? Rangi ham sal o'zgarib qolgan. Bilmadim, rangi ham o'sha. O'zim ham hayronman. Nega unda gapirmayapti? Odamni sharmanda qilding-ku, padaringa nalat? To'siz gapirmayapti. Nega gapir? Bilmadim, gapirmayapti-da. Yo'q, u gapiradi-ga, gapiradigan to'ti, bolam. Sovg'a qilishganda shunaqa deyishgandi. Nega gapirmayapti-ki, na? Ayt, gapirsin. Hozir gapiradi, xo'ja. Men degan to'tini almashtirib kelmadingmi shu qilib? Ayyo. Negadir boshqa to'tga o'xshayapti bu. O'sha to'ti shunchaki optog'a olib chiqib qo'yganimga rangi sal o'chib ketib qopti. Mendan shubhangiz bormi? Shubham yo'q-ku. Nimagadir? Nimasi turnito? Menga qara, ishdan ketsang to'chni aniq. Nima? Xo'jayin oldi bir tin bo'ldi. Dada meni o'ylantiring. Gapirdi. Aytdim-ku, gapiradim. Yo'g'i. Ko'rdingiz? Gapirdim. Gapiradi. Aytdim-ku, gapiradim. Mana, gapirdi. Gapirarkan-ku. Gapiradi. Kerak bo'lsa, to'cha ham. Juda ko'p. Gapiradi. Eshivor. Kayfiyat tushirmanglar, bu to'tini gapirmaydi. Xotirjon, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Uyga keldik. Shifoxonaga ham bordinglarmi? Ha, bordik. Sen yaqinda ota bo'lasan. Nima dedingiz? Ota bo'lasan. Yo'q. Ha, tabriklayman, bolam. Rahmat, oyi. Xo'p, bo'pti. Rahmat. Ha, tinchlikmi? Ha? Yapıyor lekin. Suyunib ketdi shurlik. Shu gap rostmi? Ikki oylik bo'pti. Men ota bo'larkanman. Men ota bo'larkanman. Ota bo'larkanman. Bu jismi mer ketding. Eng asosiysi. Boshmaylan ketdi. Bolamizni ehtiyot qiling. Men ota bo'larkanman. Men ota bo'laman. Men ota bo'laman. Bilmar! Anna hey manna ho. Anna hey manna ho. Qalbimda gulxan olo. Qalbingda gulxan olo. Anna hey manna ho. Anna hey manna ho. Oximni bilsa bir, oximni bilsa bir.
جانم همه یخش بود خاطر آمه این از آسان شاشمه چونی ما؟ چونی ما؟ چونی ما؟ اگر یاردم گیری بزه میرم چکر نبس آلا من اونست آی جان ای تین یا اولیس کندرمسن یا کندرمسن یا کندرمسن یا کندرمسن یا کندرمسن یا اوتی؟ Gel ile gel. Sekin sekin sekin. Bo'ldi. Shu yerda. Biz ham kirsak bo'ladimi? Shu yerda turing. Ha, bo'laman. Hayajonlanma o'g'lim. Katta akam tug'ilganida dadam senga o'xshab hayajonlangan ekan. Undan keyingi akam tug'ilganida sal pal hayajonlangan ekan. Men tug'ilganimda uyda televizor ko'rayotgan ekanlar. Shunaqa paytam hazil qilasizlar-da. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kiramizmi? Bilmasam. Hey, menga qara. Ket, to'xta. Sen tug'ilganingda indamasa kirib keturganman. Yur, yur, yur. O'g'lingizni qarang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Nima bo'ldi? Tug'dimi? Yo'q, sizlarga emas. Yo'q, yo'q. Oy. Tabriklayman. O'g'il farzandli bo'ldinglar. So'yinchi beringlar. Tabriklayman. Voy, muborak bo'lsin. Onasi, tuqalani xabardor qil. Voy, voy, voy. Shirin bola, shakar bola, toy bola. Toycho bo'lib chopib yurgan toy bola. Shirin bola. Alo, assalomu alaykum. Nevaralar muborak bo'lsin. O'g'il, voy, Zaydinovlarni chaqalog'i yo'q. Qanaqasiga yo'q. Nega? Nima yo'qoladi? Nima bo'ldi? Ey, Zina. Oye! Voy, nega yo'q bo'ladi? Qanaqasiga? Komila qani? Bilmadim. Xalatini duch kelgan yerga tashlab ketadi-ya. Unga aytib qo'yaman. Chuval. Men qara, siqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Men nima deysan endi? Dada, men hozir. Voy o'g'lim. Kelaman. Qayqa? Ha, o'g'lim. Hozir. To'ta, to'ta. Mayli, mayli, mayli. Oxiri baxayr bo'lsin ish qilib. Sen o'ylama onasi, o'tirib ol.
زینی باز حاضر تشی بار رو من دخته دخته کامیله یک او زینی باز یکلش بی نقمه یک سبولن سوگی تشی من کامیله او زینی باز دادم اخبال یکمه یکلش می دادم سیزگه زینی یک یک حسیلش اتکنم یک تشی من کامیله التماس زینی یک آخر بالا دادم بگو نخ نمیگی بگم بوسه سیم بلای من اورتام زد بگم کامیله بالا بنا آن است ای بیو التماس بلند ببرد ایر مگه بذب بخسیس مگه میان چی میان بخسیس بالا کنه ویرس مایلم میان بخسیس لیگی میبازی که بخسی باشی لیگ حقیقی نیک کامیله چونش که حرکت کن اوشون چه کی تقدیر اون نه هیچ کی خوش پتلال میده چونکی سیم بلای من پیش نمیزگه برگی بولش یازل مگه نکه کامیله چون آخر الله پیش نمیز گاز بگن تقدیر دار خوش کتلال میمیز کامیله کلین دگی چکالوک هم پیش نمیز گاز بگن تقدیر دار بی خبر یه رات که اند کرامتان خرگین کی اون آن است دان آلدن بخرینگ سیم باستی کامیله این دوزی ویلپ کرد. بوشون چه کی تصادف میکن؟ یا کی کلام از نیروش میگه آرزو دارم از دنبال میکن؟ کامیله، ایستماس. اگر کینگ فرزندیس کس دوغلسه؟ İltimas. İsmini Kamile deb qo'ying. Maylimi? Kamile. دکانگه چکیده. هنیه گی بخری ابزار. دکانگه بخری دو. نم بولد و سی نیگه بخری سه. خوچینم تو خونیم بودی. آمریکا دام ابتدیم. بالغم من. اول درب کویت. این آنکش نه خیلی دوباره میان خوچین. آما. دل بودی. وای اولی. کامران کایر دسن. کامران از کایر. دکانگه چکیده. من نیبرم اونا فیش کمیده. یا اونا کمیده. کوی. یا اونا کمیده. وای داد جانس. جاهلیس چک ماسن شون گیم. دادم گه ایتامان سیزگه بالا خواب که بیردیلر دوره ما داده جوان؟ توپا توره آنه خودم گه ایتامیز سرداری آدن چه بر کنتینر حالیگه نمه بالا خواب که بیردی مزقل برا غلی کلامز توپا توره آنه سرداری آدن شکل ما بولم شکل ما بولم بولده بولده جزور کدیز بارده وزه ها ها وای وای کم باش شیر دامدین بابا شمتکی شیر دامدین بختلی مسیز دمکسیز چینکن بختن اوز قولنرینگیز بلن تودب قلبینگیز گه جایلبسیز اینده اونه باشکالرگه هم اولاشین زیرا باشکالر هم سیز که به بختلی بولیسیز کامیله بختلی بود چکیله چکیله کتک ماشنگوزی
ko'tar. Mana bakada. Nigora. What? Hey, what? Stop. Stop. Keragidan ortiq yorni nozlari bitarmi? Yonib kuydim bo'ldim adam. Aldadim yoki menday dard yutarmi? Daragin aysin berib sado. Ha ha ha.